Hikoya Odam ota va onna havo bilan boshlanadi. Ular Xudovandning yeriga shaytoning ovozini tingladilar. Ular gunohni boshdan kechirgan birinchi bo'lib o'limning kelmasini sabab bo'ldilar. Ular o'zlarining sharmandiklarini daraxt barglari bilan yashardilar. Lekin Xudovand bu ishlarindan xursand emasdi. Xudovand ularni hayvon teri kiyimlari bilan yashardi. So'ngra Xudovand birinchi qurbonlikni insonlarning sharmandiklarini yashormoq uchun qildi. Odam ota va ona havoning ikkita farzandi bordi. Qobil va Obil. Qobil yetishtirgan ozuqadan Xudovandga qurbonlik berdi. Obil esa qurbonlikni taklif qildi. Bir qon qurbonligini. Xudo Obilning qurbonligini qabul qildi, ammo Qobilning qurbonligini qabul qilmadi. Ammo nega? Chunki gunoh gunohni talab qiladi. Bizni Xudodan ajratadi va hayot bilan to'lanishi kerak. Qobil rashkindan Obilni o'ldirdi va insoniyatning katta qismini qaronlik yo'lga boshlatdi. 100 yillar so'ra har narsa juda yomonlashdi. Xudovand yer yuzida yashashga loyiq hech kim yo'qligini aytdi. Nuh va uning oilasidan boshqa hech kim yo'q. Xudovand Nuhni katta bir qoya qurish uchun chaqirdi. Gunohning hukmi keladi va qochib qurtulishning yagona yo'li Xudoning marhamati u qoyiqdi. Insonlar Nuhga kuldilar va ammo so'ra yomg'ir osmondan keldi va yer yuzi har taraf suv bo'ldi. Xalq tayyor emas edi. To'fon har bir odamni va hayvonni o'ldirdi va dunyo gunohlar uchun o'ldi. Faqat Nuh, uning oilasi va Xudo qoyiqqa keltirgan hayvonlar nijot topdi. Sonra esa Ibrohim iymon otasi keldi. Xudo unga o'g'lini olib tog'ga qurbon qilishini buyurdi. Ibrohim Xudovandning bu buyruq bilan xursand emasdi, ammo u Xudoni tanladi. U iymonini harakat bilan isbotlab o'g'lini Morih tog'iga olib ketdi. Ibrohim o'g'lini qurbonlik qilish vaqtiga Xudo uni to'xtatdi. O'g'lining yerine qurbon qilish uchun Xudovand unga bir hayvon verdi. O'g'lini hayvon bilan qayta sotib oldi. Qon uchun qon, hayot uchun hayot. 400 yil so'ra Xudovand Isroil xalqini Misrdan olib chiqish uchun Musoni yubordi. Misr podshohi Fir'aunga yoqmadi. O yuzdan Xudovand uni 10 ta balo bilan jazo verdi. Oxirgi balo uchun Xudovand har bir uyning kichkina o'g'lini o'ldirish uchun o'lim farishtasini yubordi. Ammo quzini so'yish amr etilgan insonlar ayridilar va qurbonlayin qonini uyining eshigiga qo'yilmalaydi. Agar farishta qonni ko'rgan bo'lsa, u ichidagi bolalar qurbonlik bergan va qurtarilganini bilardi. Yahudi yoki Misr, qul yoki erkin kishi agar ular Xudovandning amrini bajo qilsalar, nijot topadilar. Ammo agar bo'lmasa, Musa payg'ambar bashorat qilganidek, o'sha kecha keldi. Butun Misrda Xudoning rahm shafaqatidan voz kechgan oilalardan bag'irish va yig'lamoq seslar keliverdi. Keyinchalik Musa xalqning gunohlarini bag'ishlamoq uchun Xudoning kitobini Tavrotni berdi. Gunohkor insonlar ruhoniyaga hayvonlarni qurbonlik keltiradi. Qo'lini hayvonning boshiga qo'yadi va gunohlari hayvonga o'tadi. Keyin hayvon qurbonlikka keltiriladi. Uning qoni to'kiladi toki insonlarning gunohlari pok bo'lsin. Hayvonlarning qoni haqiqatan ham insonning gunohlarini pok qiladi. Bu ish mumkinmi? Deb hayron qoldilar.
yoki ular kelajakka ishora va bilgi midilar? Davud kelayotgan bir shoh, bir masih, bir podshohni bashorat qildi. Davudun naslindan birisi kelib podshoh bo'ladi dedi. Shafqat qalbli, mutevazi bir odam keladi. Bu masih gunohsiz, mukammal, benuqson bo'ladi. U azob chekib o'lishni va munosib qurbonlik bo'lishlarni kerak edi. U buyuk qurbon bo'ladi. Iso masih amborxonada tug'iladi, chunki unga hech kimning joyi yo'qdi. Bokira bir qizdan tug'ilgan, pok bo'lib tug'ilgan shoh Davudning naslidan, ammo kambag'al. Sharqdan cho'ponlar va boy donishmonlar tug'ilgan bolani hurmat qilish uchun keladilar. Va uning haqiqatan ham muqaddas kitobni va'da qilgan Masih ekanligini tasdiq qiladilar. Iso sevgini, haqiqatni, tinchlikni xutba qiladi. U kambag'al edi, ammo ajoyib falsafachi edi. U xudoni sevishdan ko'proq marosimlar haqida g'amxo'rlik qilgan edi. 200li insonlardan xafa bo'lgan edi. Ammo u kambag'allar, tavba qilganlar va gunoh qilmagan insonlarni sevgan edi. U karlarni, ko'r va jinga chalinganlarni so'g'aytiradi. Hatto o'lganlarni qayta hayotga keltiradi. Uysiz odam, ammo ko'p yaxshi bir o'qituvchi. Inqilobchi butun hayotini yashayish uchun Xudoning sevgisini chaqiradi. Iso hatto Xudovandga ota deb nomlangan va barchalarga Xudoni ota gibi sevishni ko'rsatdi. Xudovand insonlarga uning farzandlari sifatiga munosabatda bo'lishni xohladi, lekin muammo bor edi. Ular gunohkor edilar va Xudovand muqaddasdi. Odam bobaning boshlagan gunohi xalqni Xudosidan ajratdi. Masih ularni qaytarib do'ndirish uchun nima qilish kerakligini bilar edi. Yahyo Iso haqida bashorat qilgan. Mana dunyoning gunohlarini oladigan Xudoning quzusi. Iso Masih buyuk qurbon bo'lish uchun tanlangan edi. Hech qachon gunoh qilmagan, u muqaddas, pok, mukammal va gunoh uchun narxni to'lashga loyiqdi. Gunohkorlarga nisbatan begunoh odam, gunohli odamlar uchun muqaddas kishi. U buni otasi uchun qildi, insoniyatning gunohlarini o'damoq uchun qildi. Odam otaning yo'q qilgan narsalarni tiklash uchun Xudovand bilan mukammal munosabati bor edi. Iso Masih otasi Xudovand irodasi bilan o'ldi. Xudo payg'ambarlarni yubargan va yozgan narsalarni amalga oshirgan. Iso Xudoga itoat qildi. Dunyoning sizing va mening gunohlarimni olib ketadigan Xudoning quzusi bo'ldi. Lekin u yerda to'xtamadi. 3 kundan keyin Xudo Iso Masihni yana ham hayotga keltirdi. Masihga ishonganlarga va'da berganidek o'limdan hayotga keltirdi. Ular ham abadiy hayotga qayta tiriladilar. Shundan keyin Iso shogirdlarga yana qaytib kelishlarini va'da qildi, lekin bu safar hokim va qirol bo'lib keladi. Masih Xudovandning insoniyatga bergan hadiyasidir. Ular gunohlarida o'lib Xudodan ajralib ketmasliklari uchun, balki Isoning qurbonligini qabul qilib, ular bilan, u bilan mukammal munosabatlarga ega bo'lishlarini mumkin qildi. Uni bir hadiya gibi qabul qilarsanız, o sizin bo'ladi.